Assalomu alaykum. Jilva o'z kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangilardan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Qanaqa er opa? Yo'q, Sulaymonni shunaqa qonimni ichib yubordingiz, shunaqa jonimga tegib ketdi shu savol. Shu uchun nima javob berish? Erim bor desam, kim u deysiz? Erim yo'q desam, ertaga turmushga chiqqanimdan keyin, tug'ilganimdan keyin qachon yaratdingiz? Qani sizlar anu tasavvur ham qila olmaysizlar-da. Charchab ketdim. Nima javob berish ham bilmayman-da, to'g'risi o'sha savollarga. To'g'risi, iltimos mendan xafa bo'lmanglar, просто men уже to'g'risam juda charchadim bu savollardan. Har safar na kommentariy, Instagram bo'ladimi, Facebook bo'ladimi, ko'chada yursam, o'rtoqlarim bilan ko'rishsam, kim bilan ko'rmasam, qachon turmushga chiqasiz? To'yingiz qachon bo'ladi? Prямой эфир вообще gapirmayman. Prямой эфир faqat shu savollardan iborat. O'sha mana masalan, savolga qanaqa javob berish ham bilmaymiz-da. Chunki baribir haqiqatdan bu avvalambor Allohdan deya hamma narsa qattan bir banda qattan savolga javob topolaydi. Bunaqa savolga javob. Masalan, bu hammasi taqdirda, buni faqat egam biladi. Demak, Alloh biladi faqat shu savolga javob. Men qattan bilaman. Bitta banda bo'lsamman. Hozir sizga javob bersam, nake bu o'xshamay qolmasa, hammasi Xudodan-ku. To'g'risi-da, xafa bo'lmanglar menda. Просто haqiqatda. Boshqa savollar yo'q. Bitta savol: qachon turmushga chiqasiz? Eringiz oti nima? Yigitingiz bormi? To'yingiz qachon? Tezroq turmushga chiqing. Har bitta inson vaqtli bo'lgisi keladi. Har bitta inson turmushga chiqqisi keladi. Qaysi bitta ayol kishini ko'rsatinglar menga, kim turmushga chiqqisi kelmaydi? To'g'risi-da. Bu odam xohlaydi. Oila qurish xohlaydi, farzand ko'rish xohlaydi. Lekin endi bu taqdir-ku. Unda ilohim tezroq, albatta, mana boshqa gap. Unda ilohim tezroq baxtingizni top. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Bundan-da qiziqarli videoroliklar sizni kutmoqda.